assalomu alaykum hurmatli kanalim obunachilari qizlajonlar bugun sizlar bilan birgalikda even kompaniyasining kremlari haqida gaplashamiz juda ko'pchilik juda ko'pchilik oxirgi paytda mendan so'rashyapti krem tirishga qarshi ya'ni marshinkalarga qanaqa kremlar tavsiya qilasizlar deb even kompaniyasida вообще zo'r kremlar bor qizlar to'g'risi qizlar mana bu nochnoy kremimizdan ham tavsiya qilaman yoshi o'ttiz besh yo'q даже qirq qirqdan boshlab уже yog'i ketaveradi shunaqa ayollarimiz uchun mana shu kremni tavsiya qilaman hattoki bilasizlarmi bu chuqur tirishlarni ham yo'qotishda yordam beradi agar har doim shundan foydalansangiz kechqurun bu ночной kremda bu kechqurun ishlatsangiz shunaqa yuzdagi tirishlaringizni yo'qotishda yordam beradi yuzingizni qandaydir hali bilasizmi уход qilganingizda yuzingizga har xil penka маскалar qilganingizda свежий bo'lib qoladiyu mana shunaqa vidn ham beradi hattoki kechqurun surkab yotasiz ertalab yana как обычно o'zingizni har xil nima deydi umuvalkalaringizda yuvib boshqa qilasiz shunaqangi nima deydi vidni zo'r qilib qo'yadi yuzni bundan juda ko'pchilik olib ishlatgan вот man shuni tavsiya qilaman chuqur tirishlarni yo'qotish uchun qirq yoshdan tepasiga уjе и mana bu emotsiyani esa buni ham o'z ko'zim bilan ko'rganman shunaqangi zo'r narsa qizlar m misol uchun bu ham qirq yosh tepasiga tavsiya qilinadi buchi bu ham tirishlarni yo'qotishda yordam beradi ayniqsa bu yerda osilgan yuzlarni yo'qotadi даже anaqasida yozilmagan mana описанияsida lekin yuzigiz osilib qoladiku endi baribir yosh o'tgan sari вот shunaqa narsani nima deydi tortadida momentalni ta'sir qiladi ishonasizlarmi o'z ko'zim bilan ko'rib hayron qolganman yuzni tozalab чистка qilib bo'lib kechqurun tozalangan yuzga asosan misol dush qabul qilganingizdan keyin nima deydi yuzlaringiz paritsa bo'ladi to'g'rimi как раз shunaqa paytda chiqib shuni surkini сразi yuzingizni shunday tortib qo'yadida umuman boshqacha bo'lib qoladi yuzingiz posстоянно ishlatib yursangiz bilasizmi effektini bilasiz tirishlaringiz уже yo'qoladi mana shu kremimizda 嗯。Uh, ayniqsa yana bitta sizlarga layfxak uh, bizni ayollarimiz uh, nima deydi to'yga bormoqchi bo'lsa har xil o'tirishlarga bormoqchi bo'lsa bir kun oldin o'ziga boshqacha uxot qiladi to'g'rimi hammada bu anaqa bor bu odat вот o'shanaqa paytda misol uchun ertaga to'yga yoki o'tirish gaplarga bormoqchi bo'lsangiz kechqurun yaxshilab yuzingizni paritsa qilib tozalab har xil toniklarda har xil умывалкалардa yuvib чистка qilib bo'lganingizdan keyin mana shuni surkab yoting ertalab effektini ko'rib обязательно mana videoga kirib menga rahmati aytib yozib chiqib ketasizlar вообще zo'r narsa keyingisi qizlar увлажняющий кrрem yetmish ikki soat yuzingizni yuzi namlantirib turadi juda judayam yaxshi effektda unaqa yuzizga surkaganingizdan keyin birorga kremlar g'ashingizga tegadi sizlarda ham bo'ladi menda masalan shunaqa вот shunaqa bo'lmaydi легкийda buni teksturasi kunduzgi krem bu Aa, krem bilan gelni orasida shunaqa teksturasiunaqa nima deydi qo'yiq unaqa narsa emasda yuzizga surkasangiz ham shunaqa легкий yotadi rosa ham yaxshi даже bilinmaydi surkaganiniz ну no, yaxshi namlantiradi undan keyingisi qirq besh plus ayollarimiz uchun qirq besh yoshda вот tarkibida protinol bor yuzingizni уupruгостini oshiradi marhinlaringizni yo'qotadi mana дневной ночной bular kunda ishlatadigan и bundan keyingisi bu o'sha nimaga ellik besh yoshdagi ayollarimizga уже ellik besh yoshdan boshlab uyog'i ketaveradi ishlatsa bo'ladi lifting effektiga ega mana bu ham kunduzgi va kechqurun yuzizdagi yuz tirishlarni yo'qotishda yordam beradi va kamaytiradi mana bu yaxshi krem va mana bu esa o'ttiz plyus yoshdagi qizlarimiz uchun mana дневной ночной krem bu ham narxiga qaranglar 500 rubl chiqqan hozirgi fevral oyida juda ham yaxshi o'zim ishlatganman yuzingizni yuz yuz silliq qilib qo'yadi yuzingizni tozalab bo'lib albatta ishlatish kerak hamma kremni bilasizlar o'shaning uchun yuzni yaxshilab чистка qilib bo'lgandan keyin surkab olsanglar silli qilib qo'yadi shunaqa krem qizlajonlar endi yuzdagi умывалка ya'ni penkalarga keladigan bo'lsak penkamiz ikki xil ko'rinishda qizlar shuni yaxshilab eslab qolinglar bittasi yog'li yuzlar uchun a bittasi quruq va чувствительный yuzlar uchun mana bunisi eslab qolinglar bu yog'li yuzlar uchun a bunisi esa чувствительный quruq yuzlar uchun toniklarimiz ham mana bu ham xuddi shunaqa mana bunisi чувствительный kojalar uchun mana bunisi esa yog'li yuzlarimiz uchun mana bu skrabni ham juda yam tavsiya qilaman qizlar juda yam yaxshi yuzingizni tozalaydi yuzingiz yuvgandan keyin даже oqartiradi ham shunaqa xususiyatga ega meni bitta klientim bor postayanно shundan olib ishlatadi va gel mana yuzingizga умывалка ya'ni gel умывалка и yana bitta narsa qizlar mana yuziniz krem shunaqa xohlaysizlarmi m misol uchun ham yuzigizni namlantirish kerak ham тональный эффектtini berishi kerak mana как раз mana shu krem shunaqa ham yuzingizni namlantiradi ham тональный krem surkaganda bo'lib qoladi ya'ni тональный эффектi bor mana oddiy увлажняющий krem surkasangiz unaqa bo'lmaydiyu вот mana shuni olsangiz xuddi shunaqa ya'ni yuzingizni nima deydi sal nima deydi tekislab ozgina недостаток bo'lsa shularni yopib вот shunaqa kremda endi o'tta танальнidqa chuqur nima deydi kuchli yopmaydi lekin легкий тексtura bilan yigirma gradus issiqqacha buni ishlatsa bo'ladi и mana bu yerda mana bunaqa har xil spf mana o'ttiz mana yoz oylarida ishlatadigan kremlarimiz ham bor qizlar mana qizlajonlar endi bu yerda o'zini juda ham yaxshi ko'rib pastagan постоянно makiyaj qilib yuradigan qizlarimizga taalluqli chunki nimaga bu yerda zo'r super yuzni tozalaydigan mana bunaqa gelimiz bor bu yerda yozib qo'yilgan hattoki nima глубокий ya'ni стойкий макияжларni ham o'chiradi ya'ni вечерний макияж qilsangiz hattoki shuni ham o'chiradi yaxshi tozalaydi вот shunaqa gelimiz bor i mana yumshatadigan gel ham bor mana misol uchun buni yuvasiz bunday foydalanib turib keyin bunday yuvsangiz dalshi davom ettiradi ya'ni yuzingizni yumshatadi va mana bunisi esa keyin oxiri yuzingizni tozalab olasiz tonikda митиллярный водаda так макияж o'chirar ekan bu ham и yuzingizni даже namlantirar ekan va lab uchun balzam и mana bunga e'tibor beringlar qizlajonlar tак grammi bir yuz ellik milligrammli makиyяжga tayyorlovchi tonik hisoblanadi mana narxi bir yuz yigirma to'qqiz rubl qizlajonlar kremlarimizni arzonroq variantlari ham bor endi qaranglar mana bu krema 189 rubl bular hammasi har bir donasi a, vitamin ye tarkibida y e vitamini bor kremimiz bor bu для сухой и нормальной кожи ya'ni кожа degan nima nima degani ya'ni a, o'ta quruq emas o'ta yog'li ham emas вот mana shunaqa krem mana shunaqa yuzli qizlarimizga shu kremn tavsiya qilaman mana bu esa o'ta чувствительный o'ta quruq sal narsaga yorilib ketadigan yoki sal narsaga nima deydi zarar yeydigan shunaqa yuzli qizlarimiz uchun esa mana bu kremni tavsiya qilaman и mana bunisi esa yog'li yuzli nimalar uchun yuzlar uchun mana для жирный и комбинированный комбинированный degani misol uchun yuzingizni ayrim joylari yog'li bo'lishi mumkin ayrim joylari quruq yokida нормальный bo'lishi mumkin вот shuni комбинированный deydi mana shunaqa yuzli qizlarimiz uchun mana shu krem mana uchalasi uch xil qizlar bilib olinglar va keyingisi mana bu ya'ni yoshi katta opalarimiz uchun shunaqa увлажняющий krem qizlajonlar endi problemniy kojalarga ge yetib keldik problemniy kojalarga ke mana bu sovundan ishlatsa ham bo'ladi sovun ishlatish yuzga mumkin emas deganlarga men uncha qo'shilmayman chunki to'g'ri hammani o'zini shaxsiy fikri bor lekin oldinlari hamma sovundan foydalangan bilsanglar yuzi yüzü yog'lik yuziga tez ugri chiqadigan qizlarimizga mana shu sovunni tavsiya qilaman hattoki buni erkaklar ishlatsa ham bo'ladi keyingisi bu skrab kengisi bu tonik ya'ni матирующий yuzingizni матовый тон beradi ya'ni yuzizdagi yaltiroq yog'li yuzlarda o'zi yuz yaltirab turadiyu o'sha narsani yo'qotadi erkaklar ishlatsa işte, ham bo'ladi buni и mana bu piliнг очущающий пилинг to'g'risi o'zim ishlatganmanda buni вообще og'riqga chidayolmaganman endi kim qanaqa bilmadim xullas mana burunni ustiga yokida mana bu jog'igizni atroflariga xullas shu yerlarga surkasangiz mana bunaqa plyonka holatda bo'lib qoladi keyin buni tortib chiqarish kerak вобще azob to'g'risi lekin olib ishlatadigan qizlar ham bor keyin qora tochkalarda yuzingizdagi poralardagi har xil narsalar to'lib qoladiyu shunaqa narsalarni tozalash uchun ham misol uchun yuzingizni yaxshilab paritsa qilib turib turibвт mana bu nimada palkada tozalasangiz bo'ladi mana 179 rubl yaxshi narsa bu ham va bu yuzni shunaqa tozalab bo'lgandan keyin mana bu tonikda yuzingizni yuz tozalab borsiz. mana tarkibida alo vera bor ekan ramashka bilan nima deydi dezinfeksiya bo'ladi-da. вот shunaqa keyingisi o'sha problemni кожalarga постоянно ishlatib yuradigan narsasi bu penka tonik va krem A, mana bu narsa esa yuzizga biron joyga ugri chiqsa srazi shunday o'sha ugrini o'ziga surkab oladigan narsa mana birpasda o'sha joyini quritadi va tezda ugri qaytib yo'qolib ketishiga yordam beradi